Assalomu alaykum. Ota-onamni umra safariga jo'naman deydigan aka, ukalar, opa, singillar bormisizlar? Inshaalloh yanvar oyidagi narxlarni juda ham katta skidkaga qo'yganimiz sizlarga e'lon qilgani umra jamiyatiga va albatta Abdurahmon qorakamollarga yetib kelganmiz. Assalomu alaykum qoraka. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Xo'p, qoraka, bugungi videoda iltimos qilib qolaman, shu borini gapirib olaylik, chunki Bo'ldi. yurtdoshlarimizda nima desa bo'ladi, tushunarsiz holatlar juda ko'p bo'lyapti. Madina Munavvarada, Makka Mukarramada gostinitsalar masofasi qancha bo'lishi hammasini to'liq qilib olib berilsa, iltimos qolaman, hech qanaqa yolg'onlarsiz. Bo'ldi, xudo xolasa qo'ldan kelgancha Qoraka, xudo xolasa qarang, nechta viloyatdan reyslarimiz bor? Xo'p, reyslarimiz 5 ta viloyatdan bor. Farg'ona, Andijon, Namangan, Toshkent hamda Termiz shaharlaridan to'g'ridan-to'g'ri Madina Munavvara hamda Jidda shaharlariga reyslarimiz bor. Madina Munavvarada gostinitsalar masofasi qanaqa bo'ladi? Madina Munavvaradagi gostinitsalar masofasi, ya'ni Masjid Nabaviygacha bo'lgan orolda masofasi 350-400 metr atrofigacha bo'ladi. Makka Mukarramada Makka Mukarramada bo'lsa 2-2,5 kilometr masofa oralida mehmonxonalarimiz bo'ladi. 2,5 kilometr oralig'ida masofali Albatta. gostinitsasi bo'ladi inshaalloh. Xudo Xo'p, qoraga endi malakali 50 yoshlar birga boradimi yo bo'lmasa u yerda kutib olishadimi yo birga borib birga kelishadimi? Qanaqa Xo'p, tartib bo'ladi? o'zi tartibotimizda 50 boshlarimiz hammalari o'sha yerda turishadi. Ya'ni o'sha yerdan turib gruppani qabul qilib olishadi. Lekin orada yana maxsus guruhlarimiz bo'ladi. 50 boshlarimiz bu yerdan olib ham ketishadi. Biz shu narsaga e'tibor berganmiz. 50 boshlarimiz xudo xolasa malakali, ya'ni 5-6 yildan beri o'sha yerda past-balandini ko'rib, tajribaga ega bo'lgan, tillarni yaxshi biladigan 50 boshlar qo'yganmiz. Sababi ziyoratchilarimiz ham xohlagan savollarini berib, qiynalmasdan yurishlari uchun. Qoraka, yana bitta oxirgi oradagi savollardan birini aytaman. Sayohatlar Qizil dengiz, Uhud tog'i, Arafat, Muzdalifa, shunday sayohatlarga boriladi. Yana qat-qatlarga boriladi. Menga shu narsani to'liq aytib berasiz, chunki kommentariyada juda ham ko'p dolzarb bo'layotgan muammo qayerlarga boriladi. Yana bitta narsani unutib qo'ymanglar do'stlar. Kim bilan bormoqchi, shuni kommentariyada bitta aniqlab olaylik. Siz ota-onangiz bilan bormoqchimisiz yo kim bilan bormoqchisiz, do'stingiz bilan? O'zi mana hozirgi paytda ko'rayotgan bo'lsalar, ijtimoiy tarmoqlarda sinfdoshlar, gruppadoshlar, har xil bo'lish ko'payib ketyapti. O'shuning uchun kim bilan bormoqchisiz, kommentariyada yozib keting, xudo xolasa inshaalloh tez kunda nasib qilsin sizga. Qoraka, savolimizga qaytadigan bo'lsak, sayohatlar qat-qatlarga bo'ladi. Xo'p, Madina Munavvaradagi sayohatlarimiz Madina ziyoratlariga chiqishadi, ya'ni Uhud tog'i, Qubo masjidi, Qiblatain masjidlariga borishadi va yana orada Xurmo bog'iga alohida sayohat uyushtiriladi. Sababi Xurmo bog'iga borib shunchaki xurmo xarid qilish emas, ya'ni u yerda madaniy xordiq olib o'sha ziyofat ham uyushtiriladi, oshlardan tanovul qilishadi. Ya'ni xurmo bog'ida osh bo'ladi. Bu tomonda esa Makka Mukarramaga borilganda Makka ziyoratlari bor. Ya'ni Arafat tog'i, Nur tog'i, Hiro g'ori, Mino vodiylariga, Jamorot tomonlarga borib u yerlarni ko'rishadi. Ya'ni endi mana shu Makka ziyoratidan tashqari qo'shimchasiga, ya'ni Qizil dengiz sayohati ham bor. Qoraka, yurtdoshlarimiz juda ham ko'p turmagan holda yanvar oyining narxlarini bitta aytib o'tdik. Xo'p, yanvar oyi narxlarimiz, biz o'zi narxlarda oyma-oy yoki bir qanaqadirki nimani hisobiga ko'tarmaymiz. O'sha imkon qadar bizni kuzatib boring, kuzatuvchilar ko'rishadi, bilishadiki, narxlarimiz har oy bir xilda kelib chiqadi. Ya'ni yanvar oyiga ham 1100 dollar qilib belgilaganmiz. Lekin hozir o'zingiz aytib o'tdingiz, aka-ukalar yoki bir qanday o'shna og'aynilar, sinfdoshlar, mahalladoshlar 5-6 kishi bo'lib, 10-15 kishi bo'lib borishyapti. Bunaqalar bizga aloqaga chiqsa, albatta bularga alohida bonuslarimiz va skidkalarimiz ham bor. Alohida bonus skidkalari ham qilib beriladi inshaalloh. Albatta. Qoraka, yana bitta narsani aytib o'tkish lozim deb bildim. Qarang, 5 kishidan yuqori bo'lsa, ochiq ayting, qanaqa skidka qilib berasiz? Agar 5 kishidan oshiq kelishadigan bo'lsa, mana hozir videoda aytib o'tamiz, 1000 dollardan qilib beramiz. Ya'ni 1100 dollar paketimizda 100 dollarni o'tib beramiz. 1000 dollardan qilib beriladi paketlar inshaalloh. Do'stlar, xudo xolasa bunaqa imkoniyatni qo'yib yubormaslik kerak. Chunki qorakam o'zlari adashib gapirardi, adashib gapirmanlar bilmayman, lekin 1000 dollar bu hazilakam narx emas, chunki 100 dollar 5 tadan yuqori bo'lsa juda ham katta skidka bu. O'shuning uchun pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa bizni qoraga Tojikistondan, Qirg'izistondan, Rossiyadan, qo'shnilardan juda ham ko'p yurtdoshlarimiz ko'rishadi. O'shuning uchun men
iltimos qilib qolaman, pastdagi nomerlarni olib bemalol ma'lumot olishsa bo'lishadi inshaalloh. To'g'rimi? Call center bolalar Albatta. javob berishadi. Albatta, quyidagi raqamlarimizda o'sha WhatsApp ham bor, Telegram ham bor. O'sha safarda yurgan musofir akalarimiz, ukalarimiz bemalol aloqaga chiqib, o'z yaqinlari, ota-onalari, aka-ukalarini umra safariga yuborishmoqchi bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin va biz ularning nomlarini hattoki sertifikat chiqarib, uylarigacha borib tabrikka kirish imkoniyatimiz ham bor. Xo'p, uylarga bor tabrik qilishga Albatta. imkoniyati bor. Xor aka, Xudo xolasa, Ramazon oyidagi narxlar va Ramazon oyiga o'zi paketlar ochildimi? Nima bo'ldi? Shu haqida ham bitta gaplashib o'tib ketsak. Xo'p, o'zi Ramazon oyi yaqin. Ko'pchilik beriladigan savollar Ramazon oyi qanaqa bo'lyapti deb so'rashadi. Hozir Ramazon oyiga qabullarimiz ochiq. Ramazon oyini birinchi 10 kunligi narxi ham hozir mana aytamiz. Ramazon oyini birinchi 10 kunligi narxi hozir aytib o'tganimizdek $1100 qilib belgilangan. Ya'ni Ramazon oyida oshib ketdi yoki boshqa degan narsa emas. Birinchi 10 kunligida ham $1100 evaziga umra safari bosh imkoniyati bor albatta. Hozir qarang, mana shu $1100 deganingiz o'zi arzon aytyapsiz, Xor aka, qarang. Qolgan firmalarda ko'ryapman, qanaqadir bularga ham bonuslar qo'yilyapti. Sizlarda ham o'z bonuslar bormi? Ha, albatta bizda o'zi har reyslarimizda, har oylarimizda o'z bonuslarimiz bor, qo'shimcha bonuslarimiz bo'ladi. Albatta, hattoki ziyoratlarimizga toif ziyoratlarni qo'shib qo'yganmiz. Bu alohida bonuslar qilib beramiz bu narsalarni. Xudo xolasa. Do'stlar, Xudo xolasa Ramazon oylarini ham aytib o'tib ketdik degan umiddaman. Sizlarga yana qanaqadir kamchilik bo'lsa, bemalol kommentariyalarga ochiq. Qanaqangi savollar, qanaqangi javoblar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozib ketsalaring, inshaalloh biz javob berishga harakat qilamiz. Yo bo'lmasa kommentariyaga yozolmayman, yoshim katta deydigan bo'lsangiz, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsiz, bemalol nima call center bolalar javob berishadi inshaalloh. Xudo xolasa sizlarga to'liqroq ma'lumot olib berdim deb o'ylayman. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, joylaringni bron qilishlaring mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan har doim umra jamiyati bo'ldi. Salomat bo'ling.